Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida qishloq xo'jaligida klaster tizimini rivojlantirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilish avvalida Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovida qo'llab-quvvatlangani uchun xalqimizga minnatdorlik bildirib, saylovoldi dasturida aytilgan barcha maqsad va vazifalar albatta amalga oshirilishini ta'kidladi. Hamma icra organı rahbarlar, deputatlar, faallar, hamma bir nesanını bilish kerak ki, kechagida ishlashga bugun haqqimiz yo'q. Nima aytsangiz, biz mutlaqa yangicha va'dalar berdik, savollar bo'ldi. Albatta, saylovlardan keyin birinchi yig'ilish o'tkazyapmiz. Janajon O'zbekistonimizda ko'p millatli xalqiga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Siyosiy ongi, siyosiy madaniyati yuqori bo'lib, Janajon O'zbekistonimiz katta davlat, 35 million xalqning ichida 20 millionga yaqin saylovchilarimizda 80% kelib o'zlari ovoz berib, emin erkin ertangi kunga inonib, ishonib, dunyo hamjamiyati oldida o'zini 5 yilda o'zgarganini ko'rsatganlari uchun buyuk xalqimizga, ko'p millatli xalqimizga har bir uchrashuvda aytdimki, eng katta bizda yutug'imiz biz bir oila bo'lib tinch osoyishta yashashimiz eng katta bizda muvaffaqiyatimiz. Har bir viloyatga alohida yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ayniqsa alohida Qoraqalpog'iston Respublikasiga birinchi uchrashuvim Qoraqalpog'istondan bo'lganda mana shunday katta marralar bilan Bozatov'dan başlangan yürüyüş Jizzaxga yetib kelganimizcha Qoraqalpog'istondagi olgan kayfiyat bilan tugadi desak, mana shu kayfiyatni, mana shu Qoraqalpoq eli, Qoraqalpoq xalqi va butun respublikamizda hamma fidoi, umuman mana shu mehnatkash, bag'ri keng, tangti xalqimga yana bir marta men o'z nomimdan chuqur minnatdorchilik bildirib, rahmat aytmoqchiman hammalariga. Ushbu saylovlarning milliy qonunchiligimiz va umum e'tirof etilgan xalqaro normalarga to'la mos holda buni mana hamma kelgan kuzatuvchilar e'tirof qildiki, yuqori saviyada ochiq, oshkora, demokratik, sog'lom raqobat va kurash muhitida o'tkazilishga katta hissa qo'shgan barcha mutasaddi va faollarga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Xususan Markaziy saylov komissiyasiga, okrug, uchastka saylov komissiyalari, saylov uchastkalari rahbarlari va a'zolariga alohida, Milliy gvardiya, Ichki ishlar, Sog'liqni saqlash vazirligi, viloyat, shahar, tuman hokimlariga, barcha tashkilot va idora xodimlariga O'zbekiston prezidenti etib saylanishi munosabati bilan o'z tabriklarini va qutlovlarini yuborgan mamlakatimiz jamoatchiligiga, kollektivlardan, joylardan, mahallalardan, nuroniylardan, yoshlardan juda ko'p xatlar kelyapti. Men mana shu aziz vatandoshlarimga mana shu fursatdan foydalanib, chuqur o'zimni ehtiromimni va minnatdorchiligimni alohida bildirmoqchiman. Boshqa partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlarni ham kelgusi faoliyatiga omadlar tilayman. Biz kuni kecha o'zaro raqobat qilgan bo'lsak, endi barcha orzu-intilishimiz va harakatlarimizni birlashtirib, jonajon vatanimizni, yangi O'zbekistonimizni ravnaq yo'lida birgalashib, har bir partiyani dasturida ham juda katta to'g'ri yo'nalishlar bor. Ana shu yo'nalishlarni ham olib, har bir viloyatda alohida dastur qilib, biz albatta buni joy-joyiga qo'yishga va birgalikda buni amalga oshirishimiz zarur. Har bir viloyatga biz dastur yetkazganmiz. Hamma narsani tushuntirdik har bir yo'nalish bo'yicha va kelajakda nimalarga biz e'tibor berishimiz kerakligi to'g'risida juda katta mukammal ishlangan dastur. Endi buni albatta biz 5 yillik dastur qabul qildik, lekin bu 5 yillik dasturni 1 yillik qilamiz. Mana 1-yanvardan 1-yanvargacha. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, qishloq xo'jaligida ham ulkan rejalar belgilangan. Kelgusi 5 yilda hosildorlikni kamida 2 barobar ko'tarish, xom ashyoni chuqur qayta ishlash, soha eksportini 7 milliard dollarga yetkazish, aholi bandligi va daromadlarini yanada oshirish maqsad qilingan. Bunda klasterlar asosiy tayanch va yetakchi bo'ladi. Bu tizim qisqa fursatda katta o'zgarishlarga zamin yaratdi. Masalan, birgina paxtachilikda tolani qayta ishlash 2,5 barobarga oshib 100% ga yetkazildi. Shuningdek, ip kalava ishlab chiqarish 2 barobarga, tayyor mahsulot 3
barobarga ortdi. Eksport yil yakuniga qadar 3 milliard dollarga yetadi. Paxta xom ashyosidan tayyor mahsulotgacha bo'lgan bosqichlarni qamrab olgan 2 milliard dollarlik 125 ta yangi korxona hamda 150 mingta doimiy ish o'rni tashkil qilindi. Klasterlar tomonidan 5 mingdan ortiq yuqori unumli texnikalar olib kelindi. 126 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalari joriy qilindi. Innovatsion yondashuv natijasida hosildorlik ham oshib bormoqda. Ko'p klasterlar bu yil paxtadan 35-40 sentnergacha hosil oldi. Davlatimiz rahbari bu ishlarni davom ettirish, qishloq xo'jaligi va agrosanoatda samaradorlikni oshirish uchun klasterlarga imkoniyatlarni kengaytirish kerakligini ta'kidladi. Qishloq xo'jaligidagi islohotlarning borishi, klasterlar oldidagi muammoli masalalari va ularning yechimini ko'rib chiqishimiz kerak. Eng katta narsa manfaat, manfaat, manfaat. Klaster ham manfaatdor bo'lsin, xalqimiz ham manfaatdor bo'lsin. Odamlarga ishchi joy kerak. Odamlarga manfaat kerak. Umuman hamma sohada klasterga o'tamiz. Albatta, juda ko'p mablag' alohida ajratyapman. Men ularga hamma sharoit yarataman, lekin xalqimiz bilan xomohang rivojlanish bo'lish kerak. Endi islohot kerak, yangi nav kerak, yangi fikr kerak, yangi yo'nalish kerak, ilm kerak, ilm, ilm, ilm. Endi qishloq xo'jaligi jamg'armasidan ajratilgan mablag' hosil yetishtirishning amaldagi 60%dan 80%gacha oshiriladi. Shuningdek, yakuniy hisob-kitob uchun klaster oladigan kredit foizining markaziy bank stavkasidan oshadigan qismiga byudjetdan kompensatsiya ajratiladi. Londa qilib aytganda, klaster olgan kreditni xomashyoni eng kamida ip, kalava va matoga aylantirgandan keyin qaytaradi. Bu tizimni joriy etishga byudjetdan 10 trillion so'm yo'naltiriladi. Shuning uchun qishloq xo'jaligi jamg'armasiga 60dan 80 ga ko'tarish uchun yil yakuniga qadar qo'shimcha 100 million dollar alohida ajratib beramiz. Eng katta masala klasterga biriktirilgan 1 million gektar paxta maydonida tuproq unumdorligi va hosildorligini oshirish bo'yicha agrotexnika tadbirlarini o'tkazish. Birinchi, ikkinchi, sug'orishning yangi texnologiyalarga o'tish. O'simliklar himoyasi xizmatlarini yangi yo'nalishlar bo'yicha joyiga qo'yish, zamonaviy laboratoriyalar barpo etish, fermerlarning o'qitish kabi tadbirlar uchun har bir gektarga 1 million so'mdan jami byudjetdan 1 trillion so'm moliyaviy grantlar ajratiladi. Klasterlar tomonidan ip kalavani chuqur qayta ishlashning kelgusi 2 yilda hozirgi 50%dan 70%ga yetkazishimiz zarur. Agar buni qilmasak, oldimizda qo'ygan yalpi ishlab chiqarish nuqtai nazardan o'sishimiz har yili agar kelgusi yildan boshlab 10%gacha o'smasak, 5 yilga qo'ygan raqamlarga yalpi ishlab chiqarishimizni amalda bajara olmaymiz. Ushbu maqsadlarda loyihalarni kreditlash uchun yana 150 million dollar mablag' ajratiladi. Mana ikkinchi masalaga 150, mana 100, 250 bo'ldi. Mana shunda byudjet ham ko'payadi, ish joyi ham ko'payadi, daromad ham ko'payadi. Joylardagi saylovoldi uchrashuvlarda fermer va dehqonlar, klaster rahbarlari o'zlarini qiynab kelayotgan ko'plab muammolarni aytgan. Bu masalalar tizimlashtirilib, ularning yechimlari bo'yicha takliflar ishlab chiqilgan. Eng asosiy muammo amaldagi eskicha moliyalashtirish tartibi, dedi prezident. U sohani rivojlantirish bo'yicha qo'yilgan talablarga mutlaqo javob bermayapti. Paxta to'qimachilik klasterlari kredit muddatini uzaytirish va miqdorini ko'paytirishni so'rayapti. Hozirda klasterlarga kredit 11 oy muddatga ajratiladi. Paxta xom ashyosi yetishtirib, uni qayta ishlashgacha esa kamida 24 oy kerak. Yerni ekishga tayyorlash oktyabrda boshlansa-da, kredit 3-4 oy kechiktirilib, yanvar-fevral oylarida ajratiladi. Bu eski tizim endi to'liq o'zgaradi. Yig'ilishda qayd etilganidek, endi paxta hosilini moliyalashtirish shudgor davridan, ya'ni oktyabr oyidan boshlanadi. Bundan buyon klasterlarga kreditlar 24 oy muddatga ajratilib, uning imtiyozli davri amaldagi 11 oydan 18 oygacha uzaytiriladi. Klasterlar olgan kreditini xom ashyoni kamida ip kalava va matoga aylantirgandan keyin qaytaradi. Moliya vazirligi va Markaziy bankka ushbu yangi tizimni amaliyotga joriy qilish vazifasi qo'yildi. Bo'yalgan mato va tayyor mahsulot ishlab chiqaruvchi korxonalarning eksportini qo'llab-quvvatlash uchun davlat tomonidan past stavkalarda 100 million dollarlik yangi kredit liniyasi ochiladi. Shunday tovarlarning kamida 80%ini eksport qiluvchi klaster va boshqa to'qimachilik korxonalari uchun ijtimoiy soliq stavkasi 3 yil muddatga amaldagi 12% o'rniga 1% qilib belgilanadi. Shuningdek,
Shuningdek, ularga mol-mulk solig'ini 3 yilga kechiktirib to'lash imkoniyati ham beriladi. Buning hisobiga korxonalar ixtiyorida yiliga kamida 500 milliard so'm mablag' qoladi. Yana bir qulaylik, kelgusi yildan ipkalavani qayta ishlaydigan klasterlarga kredit olishda paxta xom ashyosi va tolasini garovga qo'yish amaliyoti joriy etiladi. Yig'ilishda klasterlar faoliyatining huquqiy kafolatlarini yanada kuchaytirish bo'yicha ham ko'rsatmalar berildi. Ma'lumki, g'alla yetishtirish va sotishda bozor munosabatlariga o'tilmoqda. Prezidentimiz kelgusi yildan g'allachilik klasterlari va fermerlarga bug'doyni bozor narxida to'liq erkin sotish huquqi berilishini ta'kidladi. Bunda klaster va fermer xo'jaliklari 3 yil davomida har gektardan 2,5 tonna g'allani birja savdolariga chiqarishi talab etiladi. Qolgan hosilni esa to'g'ridan-to'g'ri sotish huquqi beriladi. O'zdon mahsulot tarkibidagi donni qayta ishlash korxonalari g'alla klasterlari tashkil etish uchun ochiq savdolarga chiqariladi. Mutasaddilarga 2 hafta muddatda g'alla bo'yicha to'lovlarni to'liq amalga oshirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Yig'ilishda meva-sabzavotchilik klasterlari va kooperatsiyalari uchun ham qo'shimcha imkoniyatlar yaratish choralari muhokama qilindi. Ularni ham qishloq xo'jaligi jamg'armasi orqali imtiyozli kreditlash muhimligi ta'kidlandi. Jumladan meva-sabzavotchilik klasterlariga aylanma mablag' uchun jamg'arma hisobidan 1 yil muddatga 10% kredit resurslari ajratiladi. Kelgusi yildan sug'urta kompaniyalari orasida meva-sabzavot hosilini xavf-xatardan sug'urtalash bo'yicha tanlov o'tkaziladi. Eksport shartnomasi bo'lgan klaster va fermerlarga sug'urta mukofotining 50% davlat tomonidan qoplab beriladi. Yurtimizda 200 ming gektar past hosilli paxta va g'alla maydoni qisqartirilishi rejalashtirilgan. Bu maydonlar aholiga tanlov asosida uzoq muddatli ijaraga beriladi. Davlatimiz rahbari bunda ehtiyojmand oilalarga alohida e'tibor qaratish, ularga dehqonchilik sirlarini o'rgatish va ko'maklashish kerakligini ta'kidladi. Shuningdek, 100 million so'mgacha bo'lgan meva-sabzavotchilik loyihalariga har bir oila tadbirkor dasturi shartlari asosida kredit berilishi qayd etildi. Qishloq xo'jaligi vazirligiga meva-sabzavotchilik klasterlari va qayta ishlash korxonalarini infratuzilma bilan ta'minlash, davlat xususiy sheriklik asosida agrologistika markazlari barpo etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Qishloq xo'jaligi texnikalarini yangilash masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Bu borada fermer va klasterlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida kelgusi yildan boshlab texnika sotib olish kreditlarining 10% yuqori qismi davlat tomonidan qoplab berilishi belgilandi. Shuningdek, import qilinadigan texnika, butlovchi va ehtiyot qismlar bojxona to'lovlaridan 3 yil muddatga ozod etiladi. Buning natijasida klaster va fermerlar texnikani 35%gacha arzon xarid qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bundan tashqari, lazerli tekislash, hosildor va kasalliklarga chidamli yangi navlarni ekish, urug'chilikni rivojlantirish, suv tejovchi texnologiyalarni qo'llash uchun ham imtiyozlar beriladi. Umuman, ushbu maqsadlar uchun yiliga jami 25 trillion so'm yo'naltirilishi kutilmoqda. Yig'ilishda klasterlar rahbarlari so'zga chiqib, prezidentimiz tomonidan sohada ilgari surilgan inqilobiy tashabbuslar albatta tarmoq xodimlari bilan birga aholimizning farovonligi uchun xizmat qilishini alohida qayd etdilar. Muhtaram prezident, siz bundan 5 yil oldin aytdingizki, biz endi O'zbekistonda paxtani qayta sotmaymiz. Qishloqdagi qorako'z xalqimizning peshona terisi bilan yetkazilgan paxtani endi biz tayyor mahsulot qilib sotamiz dedingiz. Ko'pchiliklar ishonmadi. Dünyada analogi yok. Paxta to'qimachilik klasterlarini yaratish konsepsiyasini taqdim qildingiz. Mana siz jon kuydirib aytdingiz, O'zbekistonda endi bizni boshqa imkoniyatimiz yo'q, suvimiz yo'q, tomchilab sug'orish texnologiyasi joriy qilish kerak deb. 2019-2020 yillarda mana fermerim hududidagi fermerlardan tomchilab sug'orish texnologiyasi joriy qilindi. Fermer xo'jaliklarimiz bilan birgalikda shuni ishlashni amalga oshirdik. 100% hammasi ishladi. Eng qiziq holat, biz ham hech kimdan kam joyimiz yo'q ekan. Bizda qo'rqmasdan 70 sentner hosil olish hech narsa emas ekan. 70 sentner hosil olgan fermerning daromadi 50 million so'mdan kam bo'lmadi. Biz hozir Angliya, Yangi Zelandiya, Isroil kompaniyalari bilan shartnoma tuzdik. Shu kompaniyalarning texnologiyalari asosida o'zimizni hududimizda fermer yerini 100% raqamlashtiramiz. Birinchi. Ikkinchidan, biz kelasi yil fermer xo'jaliklariga Mergentex paxtamat to'qimachilik klaster o'zi 3000 gektarga patkunish tomchilab sug'orish texnologiyalarini joriy qilib beradi. Bugungi o'tkazilgan majlis, siz bergan bugungi imkoniyatlar biz paxta to'qimachilik klasterlariga berilgan revolyutsion imkoniyatlar. Bugungi sizni taqdimotingiz
Mana fikrim bo'yicha ikkita narsaga zamin tayyorlabdi. Birinchi zamin bu qishloq xo'jaligi kelasi 5 yilda 100% raqamlashtiriladi va 100% eng innovatsion texnologiyalar joriy qilinadi. Birinchisi. Ikkinchisi, tekstil sohasida bu 5 yillikda O'zbekiston chet el eksportlari va mutaxassislari e'tirof qilayotgandek dünyadaki 7. kiyim fabrikasiga aylanishiga bu zamin deb hisoblayman. Yig'ilishda bildirilgan tashabbuslar ijrosi bo'yicha farmon va qaror loyihalari ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Prezidentimiz tomonidan 3ta klasterlarga ham aniq mezonlar va aniq yordamlar va moliyaviy mablag'lar yechib berildi. Paxta to'qimachilik klasterlari bugungi kunda qishloq xo'jaligini lokomotivi deb aytsak bo'ladi. Ular nafaqat hosildorligini oshirish, balki o'sha har birta tumanda qishloq aholisini daromadini oshirib, shu bilan birga qishloq xo'jaligida innovatsiyalarni olib kiryapti. Prezidentimiz tomonidan 25 trillion bir yilda ajratish bo'yicha aniq belgilar mezonlarini aytib o'tdilar. Paxtachilik klasterlari to'liq siklni qamraganligi uchun moliyalashtirish ham ana endi to'liq siklga o'tyapti. Qishloq xo'jaligida moliyalashtirish birinchi marta o'z vaqtida bo'lyapti. Bundan tashqari har bir gektarga 1 million so'mdan jami 1 trillion grantlar berilyapti. Bu grantlar innovatsiyalarni joriy etishga, fermerlarni o'qitishga yo'naltiriladi. G'allachilik tizimida esa bu ham juda katta revolyutsion bir qadam. Keyingi yildan boshlab g'allani dehqonlarimiz, klasterlarimiz bemalol bozor narxida sotadi. Va shu bilan birgalikda yangi intervension tizim joriy etilyapti. Bunda o'sha jamg'arma tomonidan bir yilda kamida 2,5 million tonna g'allani bozor narxida sotib olish va ikkinchisi O'zdon mahsulot davlat aksioner kompaniyasini endi xususiylashtirib, uni ham klaster tizimiga o'tkazdirish. Va uchinchi yo'nalishi bu meva-sabzavotchilik. Meva-sabzavotchilikda ham mana xuddi shu paxta g'allachilik yo'nalishi kabi moliyalashtirish, ya'ni fonddan moliya ochilib, ularga ham shu aylanma mablag'lari kamida 2 trillion, shu bilan birga agrologistik markazlariga ularni kengaytirishga ham alohida mablag'lar ajratilib va yana bitta tashabbus meva sabzavot mahsulotlarimiz sovuq tushganda juda shikastlanyapti, shuni sug'urtalashni yangi tizimini joriy etish bo'yicha va buni davlat tomonidan rag'batlantirish bo'yicha aniq topshiriqlar berib o'tdilar. Paxta to'qimachilik klasterlari Qoraqalpog'istonda deyarli 3 yil oldin yo'q edi. Mana yangi tashkil qilingan, 2 yil oldin, 2,5 yil oldin yangi tashkil qilingan paxta to'qimachilik klasterlari soni hozir 10 taga yetdi. Bu yilning o'zida jami Qoraqalpog'istonda 33 ta bu ham paxta to'qimachilik, ham g'allachilik, ham sholichilik, ham meva sabzavotchilik yo'nalishida tashkil topgan 33 ta klaster tashkil topdi va jami Qoraqalpog'iston bo'yicha klasterlar soni 82 taga yetdi. Suv tejash texnologiyalarini joriy qilganligi uchun ilm-fanni laboratoriyalarini o'sha joyga jalb qilganligi uchun fermerlarni o'qitish kabi tadbirlarga har bir gektar yerga paxta to'qimachilik klasterlariga 1 million so'mdan subsidiya, ya'ni grantlar ajratiladigan bo'ldi. Har bir g'allachilik klasterlari, demak, fermerlarda yetishtirilayotgan bug'doylar bundan keyin bozor narxlarida to'liq erkin sotish huquqi beriladi. Demak, bu albatta klasterlarimizga, g'alla yetishtiruvchi fermerlarimizga juda katta imkoniyatdir. Shu bilan birgalikda har bir g'allachilik klasterlari 3 yil davomida har yilgi hosildan 2,5 demak har yil hosildan 2 gektarga 2,5 tonna g'allani birja savdolariga erkin narxlarda chiqarish huquqi ham berildi. Bu albatta ichki bozorda non narxini, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga o'zining hissasini qo'shadi. Meva sabzavotchilik klasterlari uchun hozirgi jarayondagi 20-24% tijorat kreditlari emas, jamg'armadan 1 yil muddatga 10%dan ko'p bo'lmagan foizlarda kredit resurslari ajratish bo'yicha davlatimiz rahbari takliflarni aytib o'tdilar. Bu albatta Qoraqalpog'iston uchun ham muhim yo'nalish hisoblanadi. Biz bu boradagi ishlarimizni jadal tashkillashtiramiz. Bevosita suv tejovchi texnologiyalarini joriy qilishni yanada kengaytiramiz. Bugun albatta davlatimiz rahbari tomonidan temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftaridagi oilalarga yerlar ajratish bo'yicha ham alohida topshiriqlar berildi. Qo'shimcha yerlar o'zlashtirish bo'yicha suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha rejalar belgilab olindi. Albatta, bular hammasi pravort maqsadi aholini turmush darajasini yaxshilash va fermer klasterlarimizni daromadini ko'paytirishdan iboratdir.
Samarqand viloyatida mana shu klaster tizimiga o'tganimizdan keyin bizning ishlarimiz keskin yengillashdi. 2016-yilda bor yo'g'i 18-19 sentr gektariga paxtadan hosildorlik erishgandik. Mana shu yil mana paxtachilikning o'zidan hosildorlik 32.3 sentrga yetdi. Daromadlarimiz ham 2.2-2.4 million so'm bir gektar yerdan daromad olayotgandik. Bugungi kunda bu ko'rsatkich 21 million so'mdan oshdi. Rentabillik darajasi esa 3.8'dan 19% yetganligi ham islohotlarga qanday ulush qo'shganligini ko'rishimiz mumkin. Ilgari har bitta fermer xo'jaligini elektr energiyadan, yoqilg'i moylash materiallaridan, mineral o'g'itlardan juda katta qarzi bor edi. Birgina viloyatimizning o'zida 2016-yilda 168 milliard so'm qarzi bo'lgan bo'lsa, bugun qishloq xo'jalik korxonalarining biron bir so'm qarzi qolmadi. Zamonaviy texnikalar ulushi ham 5 yil oldin bor yo'g'i viloyatda 6-7% tashkil etgan bo'lsa, bugungi kunda zamonaviy texnikalar ulushi garajlarimizda 50%dan oshganligi ham bugun naqadar biz to'g'ri yo'ldan borayotganligimizni dalolat beradi. Biz hokimlar o'sha hududda eng katta masalamiz biznes muhitini, iqtisodiy muhitni yaratishimiz kerak va shu orqali qishloq xo'jaligida ish o'rinlarini ko'paytirib, mana qishloq xo'jaligida samaradorlik ko'rsatkichini keskin oshirishimiz kerak. Aytish kerakki, bu tarixiy inqilobiy yig'ilish bo'ldi. Shunaqa holat bor ediki, masalan, qishloq xo'jaligida ishlab chiqarish sikli bilan uni moliyalashtirish, kreditlashtirish jarayoni bir-biriga mutanosib emas edi. Qishloq xo'jalik yili keyingi yil uchun oktyabr oyidan boshlanadigan bo'lsa, moliyalashtirish tizimi yanvardan yoki fevraldan boshlanardi. Hozir mana bugungi yig'ilishda shu narsa chuqur hali qilib, endi bundan keyin qishloq xo'jaligini moliyalashtirish, kreditlash oktyabr oyidan boshlanib bo'ldi. Bilasizmi, bu juda katta tarixiy ahamiyatga egaki, qishloq xo'jaligida xizmat qilayotgan klasterlar, fermerlar oldindan hamma narsani olishga ularga mablag' paydo bo'ladi. Yangilik kiritildiki, endi chetdan olib kelinadigan o'g'itlar, yoqilg'i moylash materiallari, butlash materiallari, texnikalar hammasiga bo'lgan cheklovlar ham solib tashlandi. Paxtaning klasterlar tomonidan ekish, yig'ishtirib terib olish, birlamchi qayta ishlab, keyin chuqur qayta ishlab, uni keyin yaxshi, hatto qo'shimcha qiymatli bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarib, jahon bozorlariga sotish bu 3-3.5 yil muddatni olardi. Hozirgi kunda shunday tizim yaratildiki, endi moliyalashtirish 11 oyga emas, 24 oyga belgilandi. Paxtani chuqur qayta ishlash uchun esa yana 12 oy, jami bo'lib 36 oyga imtiyozli kreditlar ajratishga hozir topshiriq berildi. Bu juda katta qishloq xo'jaligimizda rivojlanishi uchun, klasterlar rivojlanishi uchun bu juda katta imkoniyat. Klasterlar tizimini yanada rivojlantirish bo'yicha qilinishi kerak bo'lgan chora-tadbirlar, qaysi yo'nalishlarda qanday imtiyozlar, qanday imkoniyatlar yaratib berish bo'yicha ko'rsatmalar berildi prezidentimiz tomonidan. Bu imtiyozlar paxta xomashyosini to'liq qayta ishlab, tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayondagi qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishni rag'batlantiruvchi imtiyozlar hisoblanadi. Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanidagi Hantex Group paxta to'qimachilik klasteri tomonidan qishloq xo'jaligi yo'nalishida misol keltiradigan bo'lsam, paxta xomashyosini hosildorligini oshirish bo'yicha so'nggi 3 yilda 8 ming tonna qo'shimcha paxta xomashyosini yetishtirish imkoniyati paydo bo'ldi. Tomchilab sug'orish tizimlarini joriy qilish bo'yicha dunyoda yetakchi bo'lgan Isroilning Netafim kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlab kelyapmiz va tajribalar natijasiga ko'ra 2021-yilda 2000 gektar paxta maydonlarida tomchilab sug'orish texnologiyalarini joriy qildik. Va bu albatta nafaqatgina suv resurslarini tejash imkoniyatini yaratadi, balki hosildorlikni bir necha barobarga oshirish imkoniyatini ham yaratib beradi. Prezidentimiz tomonidan bildirilgan bunday ishonch va berilayotgan bunday imkoniyatlarni yangi ishchi o'rinlarni yaratish bo'ladimi, yangi ishlab chiqarish loyihalarini amalga oshirish bo'ladimi, ushbu yo'nalishlarda ilg'or bo'lishga va'da beramiz.